Bu bir ishqbozlariga 2012-yilda ishlab chiqarilgan Qo'qon mashina bozoridan. Mashina turgan ekan, unaqa haligi dona qiynalmagan 81 ming kilometr yurgan mashina. Akalar, EPK ishqbozlariga 2010-yilda ishlab chiqarilgan avtomat luklari bor. Kraska toza. 65 tali 2 ta metan. Prostoymi yo pakalini? Hurmatli obunachilar, Tracker iki ishqbozlariga 23-yilda ishlab chiqarilgan premier pozitsiyada. Xo'p, akalar, 2020-yilda ishlab chiqarilgan Tracker 1 premier. Hurmatli obunachilar, Tracker 2 ishqbozlariga premier pozitsiyada rasroshkaga olingan ekan do'stlar. Xo'p, akalar, Captiva ishqbozlariga 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Siz kerak edi-da bizga. Akalar, xo'p, 2017-yilda ishlab chiqarilgan Captiva to'rimiz. Qancha? Akalar, hurmatli obunachilar, 2015-yil. Xo'p, 2015-yilda ishlab chiqarilgan Captivamiz. Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, qadrli vatandoshlarimiz. Qo'qon mashina bozoridan bu qismga do'stlar, Malibu 1 Captiva, xo'p, Tracker 2lar, Tracker 1lardan video qilib tayyorlaganman, ko'rasizlar, xudolasi qo'ldan kelgancha arzon qamyon bob, xudo xolasa barter, bank, variant hammasidan oldik. Like da bosamiz, qo'llab-quvvatlaymiz. Bozor xudo xolasa avjida qiziqarli ketyapti do'stlar. Sog' bo'linglar. Qo'qon mashina bozoridan bo'ldi do'stlar. Torshanba bozor 30-oktyabr. Tanlashda adashmang. 10 yillik tajribaga ega bo'lgan Sog' savdo internet magazini siz uchun sifatli, tabiiy va sinovdan o'tgan mahsulotlarni tavsiya etadi. Bizda faqat erkaklar uchun emas, ayollar uchun ham mahsulotlar mavjud. Yuzdagi qora dog'lar, ajinlar, sepkillar, mioma, kista, immunitetning tushib ketishi, semizlik, sochlarni har taraganda to'kilishi hamda kam quvvatlilik kabi kasalliklarga duch kelishadi. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Hurmatli obunachilar, Malibu 1 ishqbozlariga 2012-yilda ishlab chiqarilgan Qo'qon mashina bozor oradan. Mashina turgan ekan, unaqa haligi joni qiynalmagan 81 ming kilometr yurgan mashina. Xo'p, mashinani oldidan qarang, buni tanaq ekan deguncha. Kraskalari top toza. 81 ming yurgan aka bu. 87 ming. Ha, 87 ming kilometr yurgan. Turgan mashina saqlangan, bir qo'l. Bir qo'l. Qani mana salon holatlarimiz. Men chiqib qolmayman aka. Bo'ldi, bo'ldi. Gap yo'q ekan, sidinalari ham chotka ekan, lekin gap yo'q. Mashina zo'r ekan. Benzinda bu? Propan. Propan 4-chi pakalina propan. Oldini ham bitta ezib qo'ysiz ko'rsatib berdi. Kapotda. O, burchakda ona. O, tagida ona, o, tagida. Ayaq izi oldida. Pastida, pastida, pastida. Yana ham pastida. O, qarang. Aka ona. O burchakda, burchakda. O qarang-da. Ana, asas. Bizda 4-chi pakalina propan. Motorlarni ham sizlarga ilindim, ko'rsatib qo'yaman. Balonlari ham yumshoq. Salonlarga e'tibor beramiz mashinani. Propanlar. Zapaskalar yangi turibdi ekan chizig'i bilan. Puli nech pul aka buni? 14800. 14800 tushib beriladi. Mashina berasxod mazza qilib minadi o'g'onlar, bir qo'l. Barter yo'llarichi. Kelisha olamiz. Bank orqali ham kelisha olamiz, ha? Kelisha olamiz. Telefon nomeringiz. 91-lik 690 0777 raqamlariga aloqaga chiqarasizlar. Barter yo'llariga ham kelishamiz deb aytib o'tishyapti. Aka, baho qilishmadimi shu bozor? Qilishdi. Qancha? 13800 dollarga mashinani berishmayapti ekan, lekin. Aloqaga chiqib ko'rasizlar.
Akalar, APK skvozlariga 2010-yil ishlab chiqarilgan avtomat luklari bor. Tonirovkalari qilib bo'lgan. Kraskasi qanaqa buni aka? Sho'rda bor. Qolgan joylari yaxshimi? Balonlar yangi ekan, archa balonlar qo'yilgan ekan. Propan bu? Oddiymi pakalenam? Pakalena. Yurgani qancha? 131 ming. 131 ming kilometr yurgan. Mana do'stlar, salon kolik molik lüks deyin bu? En lüksi. Nomerini çıkarmaydı ya? Balonlar kolatı. O şunlar bana oldan görünüşleri. Kança de yapsın bunu? Bunu 8000'den aldım. 8000 kamı bu? Kamı bu. Variant yolları bu mu? Variant bartları var. Variant ki kança bulu boru çıksın? Yok. Variant vermeyemiz ki fakat bartır getirir. Bartları bu. Uzunuz moşinalar ki. Bermagan qancha? Hali birov dadil qilishman. Dadil savdo qilishman. Telefon nomeringiz? 99. 99lik 923 4671. Raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin. Mashinani holatini. Endi orqa oldilarini ochib ko'rsatib yurmadim. Kimgadir manzur kelyapti, kimgadir cho'zilib ketyapti. 90 talik propan qancha yuradi bir dalniga to'ldirib yursak? 100'e 10 tayı yaptaydı. 100'e 10 tayı. 950 kilometre. 900-950 euro oranı. Euro oranı. Yok. Aloqa geçik orası da. Hurmatli obunatçılar, Qo'qon moshina bozoridamiz. Qo'ldan kelgancha sizlarga Captiva, Malibu birlardan, inovarkalardan aralashtiramiz. Xudo xolosa trekerlardan ham iloji bo'lsa olamiz. Hamma moshinadan olamiz. Xudo xolosa Arlando chiqib qolsa Arlando. Qo'ldan kelgancha. 2009 mı da? 2009, kraskası toza. Kraska toza. 65 tane iki geldi. 65 tane iki de metan. Prasto mu ya pakalena? Pakalena. Pakalena. Hop. Yürgen kança dediniz? 340 bin. 340 bin. Captiva 1. Balonları yumuşak, moşinanı. Xolatı. Bana görüp basla. 65 tane iki de metan joylaştırıp bo'lgan. Salon holatlari. Polilar tasab bo'libdi. Ya 65 talidan 2 ta 4-chi pakali nima ekan? Salon. Aka puli nech pul? Shugli bozorda turibdi. Pulu? Pulu 8000 dan o'tib beramiz aka. 8000 kami bor. Variant bormi? Yo'q. Barter bank faqat naqdga bermaganingiz ham bo'lyaptimi agar sir bo'lmasa? 7200 ga beraman. 7200 ga bermayapsiz. Generalni ketaveradimi yo nomiga o'tkazib oladi? Generalni qilaveradi. Qilaveradi? Ha, qilaveradi. Telefon nomeringizchi? 99lik 646 14 11 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Xo'p. Hurmatli obunachilar, Tracker 2 ishqovozlariga 23-yil ishlab chiqarilgan premier pozitsiyada. Xo'p, oz yurgani qancha, qanaqa holatda sizlarga bir qator ma'lumotlar beramiz. Mashinani holati. Mana do'stlar. Premier egalaridan hozir bir qator ma'lumotlarni so'raymiz. Nashtabon. Aka qancha yurgan bu? Bu 19 ming yurgan. Kelar o'sha yerdan ta so'ra. 19 ming yurgan. 19 ming yurgan. Benzindami? Benzinda. Aha. Ko'vriga bor, tonirovkaga ruxsati bor. Aha. A puluchi? Pulini 18700 dan tushib beramiz. 18700 kami bor. Bermaganingiz ham bo'lyaptimi aka? 300 ga bermadim. 18300 ga bermayapsiz. A bank, barter yo'llarichi? Tepa yo'li bankga beraveramiz. Xo'p, telefon nomeringiz? 90lik. Aha. 366 66 79. Raqamlariga aloqaga chiqsa o'rsin-a. Barterga yo'q-a? Barterga ham mashinasi yangiroq olamiz-da biz. Bo'laveradi, misol yangiroq Cobalt-mi? Bo'lib qolsa barter qila olamiz-a. Bo'ldi aka, xo'p. Do'stlar, aloqaga chiqasizlar mana. Barter yo'llari bor ekan, yangiroq. Xo'p, Cobalt-mi, Gentra-mi? Aloqaga chiqishingiz mumkin. Xo'p, akalar, 2020-yil ishlab chiqarilgan Tracker 1
Premier mi bu aka? Premier. Kraskalari qanaqa? Toza. Yurgani qancha? 95 ming yurgan. Propana bormi? Metan. Metan pakalini. Pakalini nechtalik tushadi? 90 ta? 90 tali. Qancha yuradi endi shun bilan? 200 km. 200 km yura oladi. Premier do'stlar mana. Tracker 1. Xo'p, 95 ming km yurgan. Salon mana holatlari. Sedina holatlari, barlari. Avtomat bo'ladi. Sedinani kim bular? O'zi bo'ladimi bu zavodsiz ko'p edi? Mercedes-ni qo'ydi. Ha, qo'yilganda beka. Elektronni. Elektronni, mana do'stlar. Gap yo'q. Elektropaket. Oppa, salon holatlari, metan bor 90 tar 200 km yuradi deb aytib o'tishyapti. Xo'p, mashinaning holati, salonlar ko'rdinglar, balonlar o'rta. Puli qancha? Puli 13600 kami bor. Variant bormi? Barter, bank. Barter bo'ladi. Barter o'zimizni mashinalarga bo'laveradi. Bermaganingiz bo'lyapti naqdga. Haqni so'rashyapti. Gen beraveramiz, ha? Telefon nomeringiz? 91lik. 699. 99449. Tracker 1 ishqovozlarga jo'natib yuborasizlar. Bozoringizni bersin. Hurmatli obunachilar, Tracker 2 ishqovozlariga premier pozitsiyada rasroshkaga olingan ekan do'stlar. Asa muddatli to'lovga hali 1-2 oy oldin nima deydi? Xo'p, nasiya, halol nasiya savdoga olingan. 3 yilga olingan bu oshtiqa? 2 yilga olingan, ha? Oylik to'lov necha puldan? 5.681.000 dan. Oldindan necha pul berish kerak sizga? 13.000 bersa? 8 so'mga 165 million bo'lsa bo'ldi. Ha, so'mga 165 million bo'ladigan narximi? Bo'ladigan narxi. Ha, necha oyini to'ladiz endi buni? 2 oyini to'ladik. 2 oyligi to'landi. Benzinda bu, ha? Propan qo'ydim. Propan 4-chi pakalina. Yurgani qancha? 5000. 5000 km yurgan. Premier 24. Yangi. O'zining nomida. Ana do'stlar. 13.000 dollar. So'rayapsiz? Shunda sizni qoplaydi-da endi, ha? Ha, menga shunda o'sha mashincha pul to'laganman. 2 oy to'landi, 2 yilga olingan. 22 oy qoldi. Tilishga prostoy davenis qilib beraman. Prostoy davenis qilib beraman. Qayerdiki o'zi mashina? O'zim besharlikman, prosto uchotim Toshkentda ichim, o'sha yerda nomer olinganda. Shu yerdan olingan. Nomeringiz-chi? Nomer. Telefon nomeringiz ayting. Ha, 99. 99lik 308 308 73 73 05. 05. Do'stlar, tayyor propanlarigacha qo'yib qo'yilibdi. Asha rasroshkaga olingan, yaqinda aksiyaga tushgan mashinadan olgan ekan Hojit og'am. Bemo aloqaga chiqib o'rasizlar, yurgani ham oz, 2 oy uji to'lanibdi do'stlar, 2 yilga olingan. 5 million 681 000 so'mdan do'stlar to'lab bora olasizlar. Kimga qiziqarli bo'lsa, asl nomerlarga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Bozoringizni bersin. Xo'p, akalar, Captiva ishqovozlariga 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Captiva 1-da bu, ha? Yurgani qancha buni? 370. 370 ming yurgan. Kraskalarichi? Kraskasi orqasida ikkita kirilovda. Orqa kirilovda petno bor, ikkita kirilovda. Metani bormi yo propanmi? Propan. Nechtali? 50 tali propan. Xo'p, 50 tali propan. Salon mana do'stlar, video registrator, salon holatlari mana. Poliglarimiz. Videoda ja cho'zib o'tirdingiz do'stlar. Videoga o'tib, balonlar yumshoq ekan. Mashinaning holati. Orqadan ko'rinishlari. Puli nech pul? 9000 kami bor deyapsiz. Variantga ham kelishamizmi? Barter, bank. Ha, endi kelishamiz. Aloqaga chiqsa o'rsin. Variantga misol bir 5000, 6000 puli bor chiqsinmi? Ha, mayli, mayli chiqsin. Kelisha olamiz, ha? Nomeringiz? 90lik. 366. 966. Mashinaning motori, xadovlari yaxshimi, chiqimi yo'qmi? So'ra. Rasvoti yo'q deb aytib o'tishyapti aloqaga. Polirovka, xilchizki, xilchizki qilmadi. Ha. Balonlari ham yangi ekan, ha? Baloni yangi.
Generalni ham berib yoramiz, yestirchi. Bo'ldi. Siz kerak edi bizga. Akalar, xo'p, 2017-yilda ishlab chiqarilgan Captiva to'rimiz. Qancha yurgan bu? 128 1000 km yurgan. Kilometri qaytarilmaganmi o'shtoqa? Bilmadim, men olganda qaytarilmagan. Siz tekshirgansiz. Tekshirmagan. Ha, tekshirmasdan olgansiz buni. Tekshirib olaveradi. Hozirgi paytda tekshirtirib olish kerakda mashinani. Bilib bo'lmaydi-da. Kraska tozadiz-a? Kraska mayitda tetmo. Chorda petno. Qolgan joylari tozami? Toza. Qolgan joylari toza. Benzinda. Mashina benzinda. Rasxoti qanaqa bo'ladi yuziga buni? 10-15 yer, 10-10 bitti. Kocanın üstünden çikolla kadar böyle ya materyalini. Bu çikolda uzut kadar yan mısınız? Ya zakas verip çiştirdiniz mi? Ya özü, zavatsız koysun. Ya yok, salon dostlar bana kolatları. Yakşı. Uzmin yansı bunu. Pulun hiç bunu hazret oka. Kızda hoyt yapsın. 18 kamı bu. Kançıga bir mi yapsız şu bozorda? Ütken bozor mu? 17 kılıçta mı? Naht 17'ye bir mi adız? Miner menge mi? Yok. Olup satarge? Bir mi adız ha? Generalini gen bir rüpü oramız mı? Generalini bir adız. Telefon numarı işçi? Telefon numarı? 93'lik. 93'lik. 641. 46. 46. 66. 66. Barter marter yo'llari chi? Yo'q, barterga. Yo'q da, sizga pul kerak. Bo'la oladi. Bozoringizni bersan, hoji tog'a.